Assalomu alaykum, ana Pavlovna ishqbozlari. Efta yildiz qalamchalarimiz уже niholga tayyor mana. Bular mana stakandan sug'urib olingan. Tomon otishni boshladi. FT Shanton hollariga zakaz solyapmiz. 91 674 0505. Yildiz qalamchalarimiz ham bor. Ana bunaqa holatda nihol tayyorlanadi bizda. Yaxshi baquvvat yildizlar. O'zi bosh chiqarishni boshlagan. Eftelarimiz nihollari soni cheklangan. Santollarimizga cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilamiz. Hozir mana shunaqa holatda nihollarimiz bo'yi mana 4-5 santimetr bo'lib qoldi.